Kaskadan boshlab hamma narsa bor. Hozir aytgancha, do'stlar, hozir magazinga kiramiz. Kartadan pul yechib olgan edim, hozir beramiz. Bugun tovar keladi, shuning uchun o'zimizni magazinga kiramiz. Qurilish materiallar sotadigan magazinga. Hozir ko'rsataman sizlarga. Mana hozir, mana keldim magazinga. Xullas, mana shu magazin. Mana shu Abustroy bizni magazin. Bu magazinimiz 2012 yildan beri ishlaydi. Город Kolomnada. Основной bizni tovarlar mana. Забор, крыша uchun qurilish mollari. Xudo xohlasa, yaqinda уже instrumentlar, elektronik instrumentlar ham bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqib, zakaz berishlaringiz mumkin. Hozir mana ichi. Assalomu alaykum. Mana Abdurasul aka. Mana bu yerga men o'tiraman. Qurilish mollari haqida nima deysiz? Assalomu alaykum hammaga. Bizni qurilish materiallar Magazin. asosan firmalar bilan ishlaymiz, katta zavodlar bilan. Оптом, розница, yana sifatiga javob 15 yil, 25 yil Ishlaydigan o'sha zavod. Javob beramiz. Brandlar firmalar bilan ishlaymiz, Lipetsk zavod bilan ishlaymiz. Keyin yana nima demoqchiman. Eng arzon narxda yetkazib berishga harakat qilamiz. Raqobatchilarimizdan ham arzon sifat, narx ham kelishilgan holda sizni qoniqtiradi deb o'ylaymiz. Xullas, nomerlar bo'ladi pastda. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib, nima qilishlaringiz mumkin. Сравнить narx va срок haqida. Ketdik unda bo'lmasam, дальше davom etamiz. Mana shunaqa listlar. Domodedovo buzuq yo'liga keldik, aeroportga. Kim mana shu buzuq yo'ldan o'tgan, aeroportga masalan borib kelgan, kommentariya yozib qoldiring. O'sha yo'l mana. Yarim soat shu yerga yurish kerak, yarim soat. Xullas, mana do'stlar, kaskadan boshlab hamma narsa bor. Hozir bitta bitta ko'rsatamiz. Mana кусачка dan boshlab, amurdan hamma narsa bor. Качество si нормальный. Fabrikadan ko'ra bular yaxshi, mana ruletkalar. Metro qalam. Ularga yo'q ham bor ekan. Hamma narsa bor. Шпатель, yo'q. Ha. Shu formatlar. Качество si нормальный. Mana narxlari. Mana narxlari. Ular розница narxlari. Mana bular ofislar. Hamma narsa bu. Сварочный apparatlar. Сварочный apparatlar. Mana bu yerga qaranglar. Пылесос lar, строительный пылесос lar. Насос. Нормальный. Mana. Mini движок ekan a bu. Mana mini nima ekan? Движок. Движок. Katta Mana движок lar. yana nima bor bu yerda? Mana bu karter. Kompressor ham. Mana kompressor ham bor ekan. Karter, kompressor. Asabni yaxshi. Ishonchli Sirkulyatorlar. Брендовый firmada. Va bularga 1 yil garantiya beradi. Nimasiga? Dvigateliga. 1 yil. Ha, 1 yil. Nimalari ham bor. Buralari. Bura disk, пила. Раз. Preparatorlar, набор lar bilan. Качество si normal, yaxshi. Xullas, yana ko'rib, nima qilib, цена larini обзор qilamiz, xudo xohlasa. Mana, Оптом nimaga keldik? Рынок. Hozir biz aylanayapmiz. Maketda. Bu original emas. Подделка, ну, ishlaydi. Normal. Xudo xohlasa, tez kunlarda обзор qilamiz. Tovarlarni kim qiziq bo'lsa, qo'yib boramiz. Ha, do'stlar, лестница larga keldik. Judayam zo'r, sifatli ekan. Mana narxi 20 500 so'm. 30 высота si, размер i har xil ekan, narxlari shunga qarab o'zgaradi. Mana bunaqalari bor ekan. Mana качество si yaxshi lekin. Удобный. Xullas, turi juda ko'p ekan bularda. Mana bunaqasi bor. Va mana bunaqa леса bor ekan, леса ga o'xshagan. 150 kilogramm вес. Mana shu hol. Mana shu. Mana narxi 12 500. Mana bu yerga ham bor ekan, mana bu yoqqa. Mana bunaqasi ham juda yaxshi. Alyuminiy. 590 ekan uzunligi, mana narxi. Elektron qaychilar, bu Makita emas, original o'zlarini firmasi Masaki degan va mana bolgarka bo'ladi, xudo xohlasa. Xullas, полный обзор bundan boshlab nima qilamiz? Kanalimizni kuzatib borsanglar ko'rib borasizlar. Mana bu yerga qarashing. Mana bolgarkalar. Biz hozir именно оптовик larni nimasiga ketamiz? Qidiryapmiz. Xudo xohlasa, дальше. Mana bu nima ekan? Он комплект или просто Bu nima uchun? Ha, пена. Yo'q. Nima, пена emas, u nima deydi? А, комплект. Bu o'zi nimasi bu? Другие вещи. Силиконный, силиконный. Ha, силиконный. Germet shunaqa narsalar. Mana циркулярка, бензопила, дрель lar, mana дрель lar bo'ladi, xudo xohlasa. Ishni to'qish. Aha, дрель lar. Tushunyapsanmi? Narxini. Perforatorlar mana. Дальше. Original bular. Haqiqiy firmani perforatorlar. Mas сварочный apparatlar bo'ladi bu yerda. Biz обзор qilib, xudo xohlasa, keyingi videolarga дальше kelamiz. Ключ lar, набор ключ lar bo'ladi. Набор ключ lar. Mana bu набор nechi pul edi? Tushadimi? Yo'q, bunchada. Bizga yo'q. 1,5 mingni shunaqa. Набор. Nimasiga qarab o'zgaradi seni. Hali biz просто hozir tovarlarni ko'rishga va narxlarni keyin Sizlarga обзор qilishga keldik. Faqat men tovarlarni ko'rsatish. Дальше biz, xudo xohlasa, narxlarni Telegram kanal qilamiz, shu yerga qo'yib boramiz. Обзор qilganimizdan keyin. Bizni kuzatib boring, hozir boshqa joyga kiramiz. Mana do'stlar, набор lar turi bilan. Sado nima ekan? Brend. Sado. Визитка ni oldim. Xudo xohlasa narxlar videolarga chiqadi. Mabor hozir Makitani joyini Mabor nima qilyapti? Juda ham yaxshi firma deyishyapti. 6 oy garantiyasi bor ekan nimasiga. Dvigatelga 5 yil garantiya, общий 5 yil. Mana bunaqa firma bor ekan. Mana New Bank. Bu mashina nimasi? Ключ balon uchun. Sirkulyatorlar. Ana мощный ekan mana bu. Мощный ekan. Mana Mabur. Mana bolgarka, bu ham mayda bolgarka. Mana buncha yaxshi firma. Xullas, tez orada полный обзор qilamiz. Har bitta tovarni yana qarab narxlarini ham chiqaramiz. Garantiyasi 5 yil. Mana lazerni o'rinlar ham bor. Bizni kuzatishni davom eting. Tavsiyalar mana bunaqa. Mana bu zo'r ekan. Mana bu zo'r ekan. Razmeri yozilgan bo'lsa 470 ekan. O'zgaradi. Xullas, kimga qiziq bo'lsa, qiladiganlar bo'lsa, aloqaga chiqsanglar, man sizlarga tushuntiraman. Tez orada обрезать olib, olib borib qo'yamiz. Доставка ham xizmati bor. Aylanib bo'ldik. Рынокni более-менее analiz qildik. Endi xudo xohlasa keyingi videolarni kuzatib boring. Biz bilan yangi zo'r-zo'r videolarni qo'yib boramiz. Hammaga omad, sog' bo'lasizlar.